Kecha oqshom uyqumda antiqa bir tush ko'rdim. Savol-javob so'ngida hisob jannati bo'ldim. Eltib ikki farishta jannatning eshigidan bo'lib qoldim hangumang mo'jiza ko'pligidan. Ikki saf bo'p turishar sohibjamol malaklar, bir jilmayib kulishar orzumdagi tilaklar. Bari birday kelishgan. Imkoni yo'q tanlashni, qay birini tanlay deb qashib qoldim-ku boshni. O'ylab turmay tavakkal shartta bordim yoniga. Qaysi biring ey go'zal nasib qilding-ku menga. Qalbingizga o'q otgan biz emasmiz narida, sizni qasrida kutgan huringiz ichkarida. Siqilturdi-ku boshim. Xudoyimdan o'rgilay, jonondan uzoqlashdim, orqamga qaray-qaray. So'ng bordik bir makonga, u joyda ham shu holat. Yoqib ketding-ku jonga, turishar go'zal ofat. Sutga oqlik berganday boldirin bilaklari, loladan rang olganday bir bo'salik lablari. Dedim: ey hurliqolar, qiynamasdan aytingiz, jonimga o'tlar solar sarvinozim qaysingiz? Biz emas o'ktam yigit, qalbingizni qa'rida, gulingiz qalbi o'ksik kutmoqda ichkarida. Xavotirda otlandim, qiziqishim so'ndirmay, fursatdan foydalandim, atirgulni so'ldirmay. Olg'a yursam yurg'izar, borgan joyim bir maydon, turishardi hur qizlar oldingidan 10 chandon. Asalga botirganday xivcha belli oyimcha, ishqingda bo'ldim gadoy qaymoqli qirolicha. Yo'q, yo'q, biz bir ojiza, qo'l siltangiz bariga. Bizdan go'zal gulingiz kutmoqdadir ichkarida. Hafsalam ham pir bo'lib, asabim taranglashdi. Qalbim g'azabga to'lib, labimdan bir gap qochdi. Shu yoqqa deb parilar meni qayga eltdingiz, boshlab bitta qasrga kulib tashlab ketdingiz. Bo'pti, mayli qo'ychi. Har ishda bor bir hikmat. Ichkariga boqaychi, yetkazganingga rahmat. Sekin ochib eshikni, qalbim to'rini qazdim, dahshat bo'lsa kerak deb hayolimdan o'tkazdim. Mo'raladim qasrga, ul suruv kim kuttirgan, tushib mutloq asrga, bo'g'zimga tikilib tikon. Ne ko'z bilan qarayki, yuragim tilim-tilim, suluv emas u balki bo'lib chiqdi xotinim. Xotin, sen bu uyda nima qilib turibsan? Bolalarimiz qayda yalpayib o'tiribsan? O'zingizchi jannatga mensiz qochib kelibsiz. Abadiy umrbodga bilib qo'ying, erimsiz. Shu payt meni kimdir turg'izishga urindi. Qarasamki, u dovdir, xotinligim bilindi. Maslahatim, ey do'stim, sizga etay nasihat, xotinni zo'rin tanlang, yashar ekansiz u bilan umrbod va to abad.